Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz muxlislar. Bugungi mana ajoyib bir taomlar tayyorlanyapti. Bugun sizlar bilan shu Valijon Shamshiyevni bog'ini bir tomosha qilamiz. Shu mototsiklni ham olgan ekanda bir paytlar. Bu tinmaydi-da bu bola. Qarang bu uzumlarni qarang. Oho! Qoyil mana. Urug'i yo'q uzum. Valijon Shamshiyevni uyidamiz. Uzumlarni qilib, o'zi dehqonchilik qilib, o'zi xomtek qilyapti hozir. Mana so'ramasdan bilmagan holatida men syomkani boshladim. O'rtoqlar, uzumlarini qaranglar. Shu oxirigacha bugun xomtek hashar bo'lyapti. Hozir bittadan sizlarga ko'rsataman. Mana shu hammasi uzum. Qarang endi, dehqon o'zi xomtek qilgan o'zi. Uni ekkan ham o'zi. Ajoyib sortdagi uzumlarimiz bor. Mana qoyil. Mana bu hammasi danagi yo'q uzumchi. Valijon Shamshiyevning uzumlari xudo xolasi pishganda ham sizlarga ko'rsataman. Mana o'zi shirib orqada. Orqada olmalari bilan shug'ullanyapti. Shunaqa olmadan yeymiz deydi. Yo'q, hormanglar, hormanglar. Tinchmisizlar? Uzr endi so'ramay ovora o'rdik. Bu uzumlarda havas qilib ozgina bo'yim o'ssa qashiga yetib olar ekanman. O'sadi, xudo xolasa. Erta bahordan beri mana shu yerda turib. Olmani qaranglar, o'rtoqlar, mana. Bu olma qayerdan kelgan va buni oti nima? Oltiariqdan kelgan, eng shirin olmalardan mana. Voydot, voydot. Oltiariqdan kelgan. Qani, bismillahir rahmonir rahim. Hammalar uchun mana, o'rtoqlar, men shu olmani qo'limga oldim. Zo'r endi. Mazasini ko'ring. Haqiqatda shirin ekan. Kompot bop ekan. Ey Valijon, o'zingiz qaraysizmi bu olmaga ham? O'zim qarayman, olmaga o'zim qarayman. Uzumga ham o'zim qarayman. Uzumga ham o'zim qarayman, shukr aka. O'zi dehqon. Sizga shukr. O'tgan yili qovun pishig'ida bu yerlarda qovun bo'lgan o'rtoqlar. Bitta so'yib berdi. Juda ham shirin. Xudo xolisa qovun pishig'ida ham kelamiz. Mana shu boshidan oxirigacha uzum, o'rtoqlar, danagi yo'q uzum. Yarimi danagi yo'q uzum, yarimi Rizamat ota ham bor, Damski parchga bor, Husayn bor. Rizamat ota qani? Rizamat ota ham mana shu yerda hozir. Hozir u. Hali Rizamat ota rang kirgan yo'q-da. Ha. Mana uzumni ham hozir ozgina pishibdi. Shuni hozir mazasini ko'ramiz, xudo xolasa. Tepam Rizamat ota aslida. Endi bu yaqinroqdan ko'raman desiz, mana. Mana Rizamat ota boshlanadi. Ha, xomli paytida ham ko'zga ko'ringan bo'lar ekan, qaranglar mana. Rizamat ota mana shu mana. Rahmat. Bu xolosa birgalashib yeymiz, o'rtoqlar. Mana dehqonchilikda qoyil uzumlarni ko'rib qoyil qoldim. Endi odamni qo'liga ham bog'liqda buchi. Bir xilga odam ekadi, bo'lmaydi. Pastga osilgan baklarni bugun olayotgandim. Bugun pastga osilgan baklarni xalqimizning ajoyib qiziqchisi, elimiz sevgan san'atkor Valijon Shamshiyevning uyidagi holati, o'rtoqlar. Mana qaranglar, voy ey, voy ey. Men obyezatorda kelaman bir yashiq olib. Qaranglar endi uzumlar qoyil. O, nari boshlaydigan ham oldingizmi, nari olasiz? Ha, o'shadan keldim men. Endi mana chap tomonimiz, o'n tomonimizdagi uzumlar, o'rtoqlar. Bu yerdan chiqamiz. Endi buni podvallarida ish ko'p. Oho, ijodxona bu yer. Mana bu yerda o'tiramiz har doim. Ko'ryapsizlar, mana shu uzumlardan hamma Damski palisni qarang endi. Bu boshqacha uzumda bu. Voy voy. Ishga bor.
vodiydan keltirilgan ko'chatlarda bular. Qarang endi olmalarni. Boshqacha qilgan. Mana shu hammasi uzum zor o'rtoqlar. Mana ham oxirigacha uni ko'rsatdim. Qo'qon giloslar. Men sizlarga archani ko'rsatmayapman. Mana archalar. Sekin-asta bular ham katta bo'lib kelyapti. Agar u juda katta.